Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم قرآن مخلص لنا بجن قرآن ترتيل الدرس لجنين 22-chi darsini o'rganamiz. Bu darsda o'rganadigan mavzuyimiz mad qoidasi hisoblanadi. Darsdagi tayanch so'z va atamalar quyidagilar: mad, muttasil mad, munfasil mad, alif, vav, ya. Mad so'zi lug'aviy ma'noda cho'zish, uzaytirish degan mazmunni anglatadi. Qiroat ilmi istilohida, tajvid ilmi istilohida esa mad deb cho'zuq unlilarni yanada cho'zuq talaffuz etishga ishlatiladi. Cho'zuq unlilarni biz bilamiz, ikki harakat miqdorida cho'zib talaffuz etiladi. Ya'ni asl qisqa unliga nisbatan ikki barobar cho'zuq talaffuz etiladi. Lekin shu mad harflari, cho'zuq unliklar ba'zan ikki harakatdan ham ko'p, ya'ni aniqrog'i 4 yo 5, ba'zan 6 harakatgacha cho'zilishi mumkin. Bu degani cho'zuq unlik asl cho'zuqligiga nisbatan 2-2.5-3 barobar cho'zilishi mumkin demak hisoblanadi. Mad qoidasi Qur'oni Karimga xos qoidalardan hisoblanadi. Ya'ni Qur'onning xususiyatlaridan hisoblanadi. Arab tili adabiyotida, arab tili she'riyatida, umuman bu tilga doir har qanday asarni qarab ko'ring, hatto hadis shariflarda ham mad qoidasi yo'q. Mad faqat Qur'onga xos qoida va Qur'oni Karimning xususiyatlaridan hisoblanadi. Shuning uchun mushafda Qur'oni Karim Qur'oni Karim matnida odatda mad harflarini, ya'ni ikki harakatdan ortiq cho'ziladigan cho'zuq unliklarni ifodalab kelgan mad harflarini maxsus belgilar bilan, maxsus belgi bilan ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Bu belgini mad alomati deyiladi. Mad alomati odatda mana shu to'lqinsimon yotiq chiziqdan iborat hisoblanadi. Mana shu belgi qo'yilgan mad harfi 4 yo 5 harakat miqdorida cho'zib o'qilishi kerak bo'ladi. Madning bir qancha turlari bor. Biz asosan hozir madning ikki turi, eng ko'p uchraydigan ikki turini o'rganamiz. Alloh nasib qilsa, qo'llanmaning keyingi bosqichida mad turlari bilan batafsil tanishamiz. Biz o'rganadigan mad turlari muttasil mad, munfasil mad hisoblanadi. Demak, biz o'rganmoqchi bo'lgan mad turlari ikki xil. Birinchisi bir so'zdagi mad, ya'ni bir so'zning tarkibida kelgan mad. Bunday madni muttasil mad deyiladi, ya'ni yopishgan mad. Ikkinchisi ikki so'z o'rtasida keladigan mad. Bu madni munfasil mad deyiladi. Ya'ni ikki so'zning o'rtasida kelgani uchun bu mad ayri, munfasil mad deb ataladi. Mad ikki so'z o'rtasida kelganda doimo birinchi so'zga tegishli hisoblanadi va agar o'sha so'z keyingisiga qo'shilmasa, vasl qilinmasdan birinchi so'zda vaqf qilinsa, mad cho'zilmasdan tabiiy mad, ya'ni tabiiy cho'ziqligida qoladi. Biz o'rganmoqchi bo'lgandek 4-5 harakat cho'zilmaydi, 2 harakat cho'zilish bilan to'xtatiladi.
Mana sizga jadvalda madning ko'rinishi, o'qilishi ko'rsatilmoqda. Mana birinchi misol jaa kalimasi. Mana mad alomati qo'yilganda cho'ziq unlikni 4 yoki 5 harakat miqdorida cho'zib talaffuz qilinadi. Jaa bu 2 harakat. Jaa bu 2 harakat. Shunga nisbatan 2 barobar. Jaa. Yana ham bir harakat qo'shsak, ya'ni 5 harakat cho'zsak jaa bo'ladi. Agar matsiz bo'lsa, mana shu so'z. Unda jaa tarzida aytiladi. Ikkinchi misol, bu endi cho'ziq i unligiga misol. Bunda ham xuddi ana o'shanday 4 yoki 5 harakat miqdorida cho'ziladi. Masalan, si a si a. Agar mad alomati bo'lmasa, mad qo'yilmasa, unda si a bo'lar edi. Uchinchisi, demak, madli vavga tegishli misol quru u. Quru u. 4 5 harakat cho'ziladi. Agar madsiz bo'lsa, unda u quru u bo'lar edi. Navbatdagi jadvalda mulfasil madning misollari keltirilgan. Bunda ham xuddi ana o'sha oldingi muttasil madni singari cho'ziladi unliklar. Faqat bunda ikkala so'z, ya'ni ikkita so'zni o'rtasida keladi mad harfi. Va ma utitum. Agar mad alomati bo'lmasa, va ma utitum bo'lar edi. Yana bir misol. Bu endi cho'ziq i unlikni munfasil mad bo'lib kelishiga misol. Inni ara. Madsiz bo'lsa inni ara bo'ladi. Mad li vav, ya'ni cho'ziq u unlikning mad qilinishi bo'lganda ham munfasil mad sifatida o'qilishi misoli turibdi. Buni masalan walahu ajruhu deb o'qiymiz. Agar madsiz bo'lsa walahu ajruhu deb o'qilar edi. Bu endi solishtirma uchun berilgan misollar hisoblanadi. Endi muttasil mad va munfasil mad ustida mashg'ulot qilamiz. Siz mana shu mashq orqali madning qanchalik cho'zilishini yaxshi o'zlashtirib olishingiz kerak. Tajvid ilmi ulamolari aytadilarki, 2 harakat miqdorida, 3 harakat, 4 harakat, 5 harakat miqdorida cho'ziladi yoki 6 harakat miqdorida cho'ziladi deb tushuntirilgani bilan madlarni. Lekin muhimi uni eshitib, miqdorini anglab, ana o'sha bo'yicha talaffuz qilish kerak va mana shu asosiy qoida deydilar. Birinchi bo'lib muttasil mad ustida mashg'ulot qilamiz. 59-chi mashq. Hani'an. Mari'an. Sawa'un. Sama'un. A'ilan. Ma'an. Khulata'u. Ha'umu. Du'a. Oh.
Ebe'u. Si'et. Su'u. Beri'un. Fuqara'u. خطيئاتهم إسرائيل أبناء حنفاء لتنوء حلائل شركائي خزائن أهواء جزاؤهم ملائكة يتساءلون عند كينج ينبر مثال مزبار بنا sal chaqqaroq o'qiymiz. Bunda mashg'ulotni yana ham mustahkamlab olamiz. 60-mashq. Sha'a yasha'u musi تفيئة نساؤكم لقاء تلقاء آباء أبناؤكم أحياء جاءوك عشاء شفاء جزاء سواء شفعاء
Tebu'e Ri'a'u Quru'u Kha'inine A'da'un Baghda'u Awliya'u Ta'ifatun Endi munfasil mad ustida mashg'ulot qilamiz. Munfasil madda ham talaffuzda farq yo'q. Faqatgina bu mad ikki so'z o'rtasida kelgani uchun alohida mad turi deb ajratilgan. 61-mashq. Robbana amanna في أي صورة هؤلاء إنا أعطيناك بما أوحينا إليك وما أبرئ وثاقه أحد وحده إلا له إبراهيم يوحى إلي إلى طعامه أن به إنه يا أيها وجهه أهدى دعائي إلا ما أصاب يا بني إسرائيل إلى أهليهم عند نوبة تجي مشخم من شو منفصل مدقة
tegishli buni sal chaqqonroq suratda o'qiymiz. 62-chi mashq. Rabbana atina la uqsimu ma aghna wa ma adraka yada abi lahabin bala inna rabbahu ma lahu akhladahu falahu ajruhu kullama ulqiya inna ilayna iyabahum ya bani adama ila ahlihim. Endi e'tiboringizga navbatdagi topshiriqni havola etamiz. 31-chi topshiriq. Madlarni eshitganingizdek cho'zishga harakat qiling va cho'zish miqdorini zihinda saqlab qoling. 32-chi topshiriq. Madning lug'aviy va istilohiy ma'nolarini aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Ulli tovushlarning ikki harakatdan ortiq cho'zilishi nima deb ataladi va bu holat yozuvda qanday ifodalanadi? Mad harflariga mad alomati ortirilganda ulli tovushlar qancha cho'ziladi? Mad necha xil bo'ladi? Alloh subhanahu va taolo bu darsda o'rgangan ma'lumotlarimizni o'zi manfaatli qilsin, ajrlarini, savoblarini ko'paytirsin, o'zlashtirishimizda o'zi yoru madadkor bo'lsin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.